Muqobil va qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan foydalanishni joriy etish bugun energetika sohasi oldida turgan ustuvor yo'nalishlardan. Bu borada Navoiy viloyatidagi yirik ishlab chiqarish majmualarida amalga oshirilayotgan ishlar xususida navbatdagi lavhada so'z yuritiladi. Navoiy viloyati respublikamizning sanoatlashgan hududi hisoblanib, eskirgan uskunalarni yangisiga almashtirish va modernizatsiya qilish, energiya tejamkor texnologiyalarini va quyosh panellarini o'rnatish hisobiga joriy yilda sanoat korxonalarida 1 milliard 200 million 400 ming kilovatsoat elektr energiyasi iqtisod qilinadi. Xususan Navoiy issiqlik elektr stansiyasida o'z ehtiyojlari uchun sarflanadigan elektr energiyasini muqobil energiya manbalari hisobidan qoplash maqsadida korxona hududidan qariyb 1,5 gektar bo'sh yer maydoni tanlab olinib, 1512 dona quyosh panellari o'rnatildi. Bo'sh turgan yer maydonida quvvati 1305 kilovat bo'lgan quyosh fotoelektr stansiyasini ishga tushirish jarayonida turibmiz. Bu stansiyani ishga tushirganimizdan keyin bir yiliga 1.8 million kilovat soat elektr energiyasi tejab qolamiz. Ushbu fotoelektr stansiyasida ishlab chiqarilgan quvvatni biz 12-chi blokdagi yopiq taslanish qurilmasiga olib borib ulaganimizdan so'ng stansiyamizni o'z ehtiyojida bo'lgan elektr energiyasi sarf xarajatlarini iqtisod qilib qolamiz. Birinchi bosqichimizda kichik quvvatli jami 23 kilovat bo'lgan 7 dona komplekt bo'lgan quyosh panellaridan foydalangan edik. Unda hozirga qadar 21.8 million kilovat soat elektr energiya iqtisod qildik. Keyingi bosqichlarimiz bo'lsa 2022 yilda quyosh panelli suv isitgichlardan foydalandik. Hozirgi kunda umumiy hajmi 5600 litr bo'lgan quyosh kollektorlar hammasi ish holatda. Shu davrgacha 273.3 gigakaloriya issiqlik energiyasini iqtisod qildik. So'nggi yillarda 1,5 ming nafardan ziyod ishchi xodim mehnat qilayotgan korxonada zamonaviy bug' gaz qurilmalarining o'rnatilishi yuqori samaradorlikka erishish uchun asos bo'lib xizmat qilmoqda. Navoiy viloyatida energiya resurslarining samaradorligiga erishish va qayta tiklanuvchi energiya manbalarini joriy etish bo'yicha 16 ta yo'nalishda aniq chora-tadbirlar belgilangan. 2026 yilgacha davlat organlari va korxonalarida energiya iste'molining 60% ini yashil energiyaga o'tkazish natijasida esa qariyb 900 million kilovat soat elektr energiyasi iqtisod qilinadi.